Man Biofit kompaniyasini menejeri Fariza. Hozir ko'pchilikni qiynayotgan savollarga to'g'ridan to'g'ri javob olasiz. Hozir mijozlarimizni savolini ko'rib chiqamiz. Otabek 24. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 oylik kursimiz 400 ming so'm. Lekin biz mijozlarimizga 4 oylik kursni tavsiya qilamiz. Chunki ko'p mijozlarimiz bu kursdan yaxshi natijalarga ega bo'lishgan. Ha, aytgancha, bu narx ichiga siz qaddingizni tik tutish uchun korset va ertalab uyg'onganda erinadigan mijozlarimiz uchun tonik ham qo'shib beramiz. Keyingi savolni ko'ramiz. Islom 10. Bo'yga keladigan bo'lsak, Biofit kompaniyasi bilan birga mijozlarimiz 2 cm dan 12 cm gacha natijaga erishgan. Keyingi savolni ko'ramiz. Mahliyo 5262. Necha yoshdan ichish tavsiya etiladi? Bu mahsulotimiz 12 yoshdan 30 yoshgacha mijozlarimizga tavsiya etiladi va 12 yoshgacha bo'lgan mijozlarimiz uchun Biofit Kids. Va yana sizni qaysi savollar qiynayotgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz sizga albatta javob beramiz. You.